Mamlakatimizda olimalar faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ular safini kengaytirish borasida davlat tomonidan katta e'tibor qaratib kelmoqda. Ana shunday e'tibordan ruhlanib, Toshkent Davlat Agrar Universitetining mustaqil tadqiqotchisi, mevachilik va uzumchilik kafedrasi katta o'qituvchisi Shoira Valiyeva, malina va ejevikaning serhosil navlarini ko'paytirish borasida ilmiy izlanishlar olib borib, yuksak natijalarga erishdi. Ushbu o'simlik ko'chatlarini yashil qalamcha, yarim yog'ochlangan qalamcha va parhash intensiv va in vitro usulda ko'paytirib, doktorlik dissertatsiyasini yoqlash niyatida. Nimaga aynan biz shu ko'chatlarni ko'paytirishni oldimizga maqsad qilib qo'ydik? Birinchidan, O'zbekistonda rezavor mevalar unchalik ko'p tarqalgan emas. O'zbekistonda asosan qulupnika va malina yetishtiriladi. Shunda ham malinalarimiz vodiyda va Toshkent viloyatining tog'li zonalarida yovvoyi holda o'stirilib, xalq tomonidan yetishtirilib kelinmoqda. Lekin plantatsiyalarimiz mavjud emas. Hozir biz o'rganayotgan navimiz mana bu ejevikamiz tikansiz navi hisoblanadi. O'zbekiston sharoitida bular yovvoyi shaklda o'sib, tashlandiqlar joylarda, ariq zovurlarining bo'ylarida o'sadi. Hosildorligi juda kam. Biz o'rganayotgan navimiz Natchez bilan turnif navini o'rganyapmiz. O'rganishdan maqsad bularni sovuqqa chidamliligi, hosildorligini yuqoriligini birinchi navbatda qo'yishimiz mumkin. Masalan, malina butalarimizni oladigan bo'lsak, bitta butamizdan 5 kilo, 7 kilo, 10 kilogacha eng maksimal miqdorda hosil yig'ib olishimiz mumkin. Malinalarimiz 2 xil. Bir muddatli va rimantant 2 muddatda hosil beruvchi ko'chatlarimiz bor. Xuddi shunaqa ejevikalarimiz ham rimantant navlarimiz bor. Hosildorligi agrotexnikasini o'z vaqtida qiladigan bo'lsak, 25 kilogacha hosil olish imkoniyatini beradi. Bu degani, masalan, bitta daraxtga yaqin hosil beradi. Malinaga nisbatan ejevikaning shovbaxtligi ko'p, chunki tarkibida vitaminlari juda ko'p. Buni yana vitamini ko'pligiga bitta sabab mevasining rangini to'q rangliligi. Xuddi shotutga o'xshagan ko'rinishda bo'ladi, rangi ham xuddi shunaqa to'q rang. Qancha mevani yoki sabzavotda rangi to'q bo'ladigan bo'lsa, uni tarkibidagi mevalar, bidagi vitaminlarga shunchalik boy bo'ladi ular. Ejevikaning mevasini narxi pishiqchilik vaqtida korzinkalarda yoki supermarketlarda ko'rishimiz mumkin. 200 grammi 25 ming, 30 ming, yangi chiqqan paytida 50 minggacha bo'ladi. Bu degani 1 kilomiz o'rta hisobda 100-150 mingga to'g'ri keladi. Malinamiz ham xuddi shunaqa pishiqchilik vaqtida kilosi 30 ming, lekin muddatda bo'lmagan vaqtda oldinroq pishib yetadigan bo'lsa, buni ham xuddi shunaqa upakovkada, briketda chiqqan malinalarning 200 grammi 30 ming, 35, 50 ming atrofida do'konlardan xarid qilsak bo'ladi. Xususan akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot instituti yer maydonidan yosh olimaning tajriba sinov tadqiqotlari uchun maxsus joy ajratilib, faoliyati qo'llab-quvvatlandi. Mana hozir qo'limda malina o'simligi bu in vitro usulda yetishtirilgan va yaqin kunlar ichida bu plantatsiyalarda ko'paytiriladi. Va bitta o'sha in vitro usulda yetishtirish bitta urug'dan 100 tagacha qalamcha olsa bo'ladi. Bularni qo'llardagi yer tut deymiz. Yana bir ruscha nomi bor buni. Bu ruscha nomi ejevika. Ejevika. Ilmiy tilda rebuslar oilasi, rano guldoshlar oilasiga kiradi. Ikkita o'simligimiz ham rano guldoshlar oilasiga kiradi, lekin bir xil o'simlik emas. Chunki o'sishi tabiati, biologiyasi boshqacha, morfobiologiyasidan farq qiladi. Bu buta shaklida o'sadigan bo'lsa, bunimiz yoyilib cho'ziluvchi shakliga ega. Lekin hammasi o'sha yovvoyi tabiatdan olinadi. Bu yovvoyi tabiatda ham o'sadi, lekin u yerda uni hosilni yig'ishtirib olish ancha qiyin, chunki tikonlar bo'ladi. Endi bu xonakilashtirilgan olimlarimiz tomonidan yaratilgan yangi nav. Buni tikonlari yo'q ekan, afzallik tomoni. Afzallik tomoni bu birinchidan Amerika Qo'shma Shtatlarida seleksioner olimlar tomonidan ishlab chiqilgan yangi nav hisoblanadi. Ikki xil nav ustida, ikki xil malina, ikki xil ejevika navining ustida ilmiy ishlarimizni, tadqiqotlarimizni olib bormoqdamiz. Ustozlarimiz boshchiligida asosiy maqsadimiz O'zbekistonda rezavor mevalarni plantatsiyasini yaratish. Plantatsiyani yaratishdan oldin sifatli ko'chatlar bilan ta'minlanishimiz kerak. Sifatli ko'chatlarimizni biz vegetatsiya yo'li bilan ko'paytirib olamiz. Eng asosiysi biz ko'paytirayotgan ishimizda afzallik tarafi vegetativni klonni
in vitro sharoitda ko'paytirayotganmiz. In vitro sharoitda ko'paytirganimizda o'simliklarimiz bir xil standart virus va kasalliklardan xoli ko'chatlarni olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu ikkinchi qayta ekish hisoblanadi. Birinchi ekkanimiz in vitro sharoitidan steril bo'lmagan sharoitga o'tkazganmiz. Uni 5x5 kasetalarga fitotron xonalarida sun'iy haroratni yaratib berganmiz. O'shanda sun'iy haroratimiz bizda bo'lgan 20-25 gradus nisbiy namligi 60-70% namlikda ko'paytirib, ikkinchi marta ekkanimizda hozir ko'rsataman. Mana yelim 200 ml'li yelim tuvakchalarga ekkanmiz. Bu ekkanimiz hozir sentyabr oyida ekilgan 5 oylik ko'chatlarimiz hisoblanadi. Shu ko'rinishga kelgan. Endi bahorga ekadigan bo'lsak, vegetatsiya davrida gullab, bemalol hosil berish imkoniyatiga ega. Tashqi muhit omillariga chidamligi juda ham yaxshi, issiqlikni yaxshi ko'taradi. Sug'orishga unchalik ham talabi katta bo'lmagan, lekin kasalliklarga chidamli. Asosan o'simlikni biz hozir standart sog'lomlashtirganimizda bilasizki, o'simlik tarkibidagi ko'zga ko'rinmas kasalliklar bor, nematodalar bor. Hosildorlikni 25-30 bir xil joylarda 50% gacha hosildorlikni yo'qotishga sabab bo'ladi. Buni biz toza ko'chat qilib yetishtirganimizdan keyin o'rtacha yaxshi hosilga kirgandan keyin 20 kilogacha hosil beradi. Malinalarimiz 5-7 hosildorligi yuqori bo'lganda 10 kilogacha malinamizdan hosil olishimiz mumkin. Yerjvikalarimizdan bo'lsa 15-20 o'rtacha hisobda bulardan hosilni yig'ib olsak bo'ladi. Nechiga ekiladi bu? Ekish sxemamiz har xil. Masalan, ekishimiz mumkin, agar plantatsiyalarda o'rtada biz texnika ishlatadigan bo'lsak, birga uch qilib ekamiz texnikani yurish evaziga. Agar uy sharoitida ekiladigan bo'lsa, birga 2-1.5 qilib ham eksak bo'ladi. Faqat buni oldin ekishimizdan oldin toza havo aklimatizatsiyasini o'tkazishimiz kerak. Hozir betta stabilni temperaturamiz 25-30, nisbiy namligi 75-80. Havo ko'cha tashqi harorat bilan bir xil bo'lgandagina o'simligimiz stressga uchramaydi. Hamma rezavor mevalarimizni kelib chiqishi o'rmon hisoblanadi. Tog'oldi zonalarda, dengiz sathidan 1000-1200 metr balandlik joylarda juda ham yaxshi hosildorlikka ega bo'ladi. Albatta, yurtimizda shifobaxsh ne'mat bo'lgan ushbu o'simlik turiga talab yuqori. Shu bois, keyingi yillarda malina va yijivikaning plantatsiyalarini tashkil qilish, sanoat usulida qayta ishlash va aholining sifatli servitamin mevalarga bo'lgan talabini qondirish va ommalashtirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Toshkent viloyati Qibray tumanida bugungi kunda o'sha gektar miqyosida malinani ko'paytirib, o'sha har gektariga 10 mintadan ko'chatini ekishib 10 tonnadan hosil olishyapti, ishlab chiqarishga tatbiq etib berishyapti. Shu qatori mana bugungi kunda Toshkent davlat agrar universitetining olimlari, mana domlalari shu ham har bir mashi malina bomi, krijovnik bomi, mashi mevali o'simliklar bo'yicha o'zlari bitta tema olishib, mana shu tema asosida to'liq o'rganib chiqilib, ishlab chiqarishga tatbiq etib berishyapti. Shamollash kasalligiga, keyin yana o'sha malinadan olinayotgan vitaminlar, bulardan tayyorlanayotgan dorilar ishlab chiqarishga tatbiq etilyapti. Malina kelib chiqish vatani Yevropa hududi hisoblansa-da, seleksioner olimlarning yutug'i bo'lgan tikansiz yijivika navlari AQShda keng tarqaldi. Aytish kerakki, jahon bo'yicha barcha rezavor mevalarni yetishtirishda ushbu davlat yetakchilik qiladi. Malina va yijivika ham bundan mustasno emas.